to'g'risini aytsam, sizlarni joylarini ko'rib xafa bo'lmang onam. Faqat menda nima qilmang, 100 yil yo 200 yil orqaga ketib qoldim-u deb o'yladim. Qanaqa 19. asrda yashayapmiz biz. O'y, shey, hozir u odamlar 21 asr tugadi, 22-ga ketdi. 21 asr deydi, biz hali 20-ni ham ko'rganimiz yo'q. 19 asr deydi. Mana uyingiz уже bitdan, уже mana уже bu yoq uyda, uyog'i уже boshqalarda ona. O'shaning uchun kirishga imkoni. Odam uyi, pardani nari yo'q. Mana ko'rdilar. Kiring. 1 gektar yerim bor. Ey, 1 gektar yeringizdan o'ylaning. Hozir. Hamma o'ylaringizda varing. Hamma dovonlar. Mana uylar. Mana uylar, mana u tomon boshqalarga iltimos, iltimos mas'ullar bunga e'tibor qarataylik. Ko'rdim. 5 gektar tarozamlik. Rayhonlarni ekib tashlasiz, mancha rayhon biznes qilsangiz kerak yo'q. Ha, voy bo'lmasam-chi. Ha, onaginam, onaginam. Davlat bergan 800-700 pensiyasiga nima yashayman? Rayhon sotib yashayman. Ha, gektar joyingizga rayhon ekdingiz, ha? Gektar ham o'zi ham 30 ga 30 ekaru gektarizda mi? 30 santimetr ga 30 santimetr. Mana. Mana bu sakka bo'ldi. Mana. Endi qarang, birorta stolba ko'rmayapman. Stolbada lampa ko'rmayapman. Yorug'lik tizimi uni bo'shim ko'rmayapman. Ona, kechasi qanday yurasizlar bu yerdan? Yo. Yuramiz. Ha, kechasi ham ko'zlaring ko'radigan darajaga borib qolgansizlar-da? Ha, shunaqa endi. Nima qilamiz? Farmasini yo'lchilar. Yo'dan hozir toshib bu yoqqa tashab loylarni tashlab mana shunaqa qilib qo'yishgan. Oldin yuradigan yo'l bo'lgan. Mashina ham yuradigan yo'l bo'lgan. Hozir mana shu yo'l bilan qishda yoki kuzda yomg'ir yog'sa bu yerda yurib bo'lmaydi. Sirpanib ketaverasan keyin. A, qorong'ida kechasi nima qilasizlar? Qorong'ida endi yurmaydigan bo'lmadi. O'qishga, maktabga, o'qishga, maktabga qatnaydiganlarchi. Maktabga qayerdan qatnashadi ular? Maktabga nevaramiz 71-chi maktabda o'qiydi. Mana shu yo'l bilan borib, to'g'ri o'na yoqqa. Mana shu yo'l bilan. Vaqti yo'l yo'q. Mana bunda o'taman desangiz, ana mashinalarimiz ana hamma. U yoqdan hozir periyod. Uyoni yopib qo'ysa periyod. O'tolmaysan keyin. 1 soat ham, 2 soat ham bo'lgan shunaqa. Turganimiz. O'tamasdan, o'yga ham turolmasdan turganimiz. Do'stim, bu o'y qorasi orqa tomon. Aha. Mana ichkariga kirgizing mana. Bo'ldi, mana uy. Aha, orqa tomonda yo'l bormi degan savol bergandim mana. Orqa tomoningizga qisib dom qurilgan. Bitta devorda уже dom. Yuqori ko'p qavatli uy qurilgan. A ular mana bitta ko'rinmayapti-da. Ko'rasiz ularni uy уже. Ha, ko'ryapman. O'sha ko'rinib turibdi. Da. Devorimiz bitta. Ko'p qavatli uy. Yo'dan hozir odamlar chiqsa, men to'r xuddi o'zingni nima dey? Agarodingni. Agarodimda emas, u lekin xuddi hayvonot bog'imda. Qarab tushadi, "Dobroye utro" deyishadi, "Priyatnogo appetita" deyishadi, hamma narsalarni ular ko'rishadi. Bizning hayotimiz hammasi ko'rinadi. Как на ладони shunday pastda ko'rinib turibdi. Ularni qanaqa yashayotganini biz bilmaymiz, lekin ular bizani это вторжение частной территории deydi. Bu qayer bu bir devorga mumkin emas-ku. Shaharsozlik normativ qoidalari degan narsalar bo'ladi bu yerda. 2018-yilda tushgan bu uy. A bu uy demak 2018-yilda, bundan 5 yil avval qurilgan uy-a? 5 yil emas, 1 yil nima qilishgani, qurishgani, lekin 2017-yilda boshlashgani 2018-yilda. 4 yil deylik. 2018. Уже заселён, to'g'rimi? Odamlar уже yashayapti. Ha. 2018-yilda. A ularni yuradigan yo'li nari yoqda. Nari yoqda. Demak, bu yerdan sizlarga kirib ham bo'lmaydi. Oho. Demak, glukoza qilib yopib tashlangan hamma. Qanaqa zindonda bo'lib kelgan. Tushundim. Rahmat.